Ijtimoiy tarmoqlarda Termiz hayvonot bog'ida qizil kitobga kiritilgan noyob ikki kiyik so'yilgani haqidagi xabarlar turli muhokamalarga asos bo'ldi. Buxoro xonguli deb atalgan ushbu kiyiklar noma'lum sabab bilan so'yilib, boshqa hayvonlarga yedirildi degan taxminlar ilgari surildi. Mazkur voqea yuzasidan Termiz shahar prokuraturasi surishtiruv ishlarini olib bordi. Xo'sh, aslida voqea qanday bo'lgan edi? So'z Surxondaryolik muxbirimizga. Biz ayni paytda ijodiy jamoamiz bilan Termiz shahridagi hayvonot bog'idamiz va siz ko'rib turgan valerda bundan qariyb 20 kun muqaddam ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarda aytilayotgan, ya'ni iddao qilinayotgan Buxoro xonguli deya aytilayotgan noyob hayvonlar saqlanayotgan edi va ular ayni paytda nobud bo'lgan. Tarmoqlardagi xabarlarga ko'ra, bu hayvonlarni hayvonot bog'i xodimlari Yangi yil bayramini nishonlash maqsadida qurbon qilishgan deyilmoqda. Xo'sh, aslida ham shundaymi? Bu hayvon turlari rostdan ham qizil kitobga kiritilganmi? Va aynan ular nima sababdan nobud bo'ldi? Bu haqda batafsil hayvonot bog'i ma'muriyatidan ma'lumot olishga harakat qilamiz. 26-dekabrdan 27-dekabrga o'tar kechasi shu noxush holat bo'lgan, ertalab bu yerda ish xodimlar aniqlashganda shu ikki bosh Yevropa lan hayvoni nobud bo'lganligi kuzatilgan. To'g'ri, ijtimoiy tarmoqlarda ayrim joylarda Buxoro bug'usi qizil kitobga kiritilgan deyapti. Bu ma'lumotlar asossiz, yolg'on ma'lumotlar. Buxoro xonguli o'zi bizda bir bosh saqlanib kelmoqda. U ham bo'lsa o'sha 2019 yil noyabr oylarida Termiz tumanida aholi xonadoniga chegaradan o'tib kelib kirib qolgan hayvonni ekologiya olib bizga olib topshirgan. Buxoro bug'usi xodimlar tomonidan o'sha bayram munosabati bilan so'yib yeyilgan degan asossiz ma'lumotlar joylashtirilgan kuzatdik biz. Bizda holat yuzasidan material o'sha hayvon tanasini yorib ko'rish, unga aniq diagnoz qo'yish maqsadida xodimlar ishtirok mutaxassislar ishtirokida viloyat laboratoriyasi bor mavjud, o'sha veterinariya hayvonlar kasalliklarini aniq diagnoz qo'yish bo'yicha tekshiruvlar o'tkazadigan. O'sha laboratoriyaga olib borib yorib ko'rilib, ular bo'yicha tegishli ekspertiza natijalari berilgan. Yana bir jihat, nega aynan bayram arafasida bu noyob hayvonlar nobud bo'ldi ekan? Qiziq tomoni tasdiqlanmagan bo'lsa-da, tarqalgan xabardagi ma'lumotlar kuzatuvchilarni aynan mana shu kabi savollar bilan qiynayotgani bor gap. Aynan shu tergov qadar tekshirish davomida tayinlangan ekspertizalar natijasida viloyat hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat xavfsizligi davlat markazining 12 sonli xulosasiga ko'ra, bu Yevropa lanining o'limiga ikki tomonlama brix pnevmoniya kasalligi mavjudligi, ya'ni yurak ishining buzilishi, qolaversa ob-havoning sovuq kelishi natijasida mazkur kasallikni avj olganligi o'limiga sabab bo'lganligi qayd etilgan. Bu holat hozirgi kunda tergov qadar tekshiruv davom etilyapti, yana qo'shimcha xizmat tekshiruvlari tayinlangan. Holat yuzasidan olib borgan o'rganishlarimiz davomida hayvonot bog'i ma'muriyati bu jonivorlar 2020 yilning 26 noyabrida Toshkent hayvonot bog'idan ayirboshlash yo'li bilan olib kelinganligini ma'lum qilishdi va mutaxassislarning aytishicha Yevropa lani iqlimga moslashish davrida halok bo'lgan ekan. Eng yomoni, garchi qizil kitobga kiritilmagan bo'lsa-da, hayvonot bog'idagi hayvonlar turi bittaga, soni ikkitaga kamaygani bo'ldi. Malohat Mingliqulova, Mirkom Majidov, Surxondaryo yoshlari.